Assalomu alaykum do'stlar. Jo'jalarimiz sotuvda. Xudo xohlasa bir 3-4 kun video chiqara olmay qoldik. Jo'jalarimiz 2,5 oylikdan o'tib qolgan. Manzilimiz Qashqadaryo, Yakkabog'damiz. Jo'jalar soni где-то bir 500 ta atrofida qolgan. Hozir boshqalarini ham ko'rsatamiz. Mana jo'jalarimiz. Hammasi sog'lom, чётко jo'jalar. Qani ketdik qolganlariga. Jo'jalarimiz mana tashqarida ham yuribdi. Bugun 4-aprel, hafta kuniga shanba. Mana do'stlar. U yoqlarda ham bor. Hozir hammasini ko'rsatamiz yaqinroqdan olib borib. Mana. Hammasi o'tlab, donlab yuribdi. Mana jo'jalarimiz. Bular Andijon qora jo'jalar, mana pastdagilar. Bu yoqda xo'rozlarimiz ham bor, Adlerskiy xo'rozlar. Adlerskiy xo'rozlarimiz 120 mingdan оптом ga, donaga 150 mingdan qilib beryapmiz. Bu yoqda ham bor do'stlar jo'jalar. Xo'sh, mana jo'jalarimiz. Xo'p, manzilimizni yana bir marta eslatib o'taman. Manzilimiz Qashqadaryo, Yakkabog'damiz. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Xo'p. Доставка larimiz отдельно pullik bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana jo'jalar. Bu yoqda ham bor. Jo'jalar juda ham sog'lom jo'ja. Bu yoqqa o'tib, qorong'i ko'rinmayapti desam. Mana do'stlar. Jo'jalarimiz. Xo'p, tepadan, mana pastdan qaraganda, yuqoridan har tomondan ko'raverasizlar. Qanaqa sizlarga ma'qul bo'lsa, o'shandan qilib beraveramiz. Оптом ga bitta olsanglar ham, 10 ta olsanglar ham, 100 ta, 500 ta farqi kim qancha olsa ham, ko'proq oladiganlarga 1000 so'mdan tushib beramiz. 100 tadan ko'p oladiganlarga, donaliklarga 50 ta, 60 ta, 10 ta, 20 ta hammasini sotamiz. Ularga bir xil narx, оптом narxi bo'lsa 55 ming so'mdan 2,5 oylikdan o'tgani. 3 oylikka yaqinlashyapti do'stlar. Pullarni aytdim, manzilimizni aytdim. Manzil Qashqadaryo, Yakkabog'. Xo'p, pullar 55 mingdan, oylari 2,5 oylikdan o'tgan. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Hop, WhatsApp, Telegram hamma yog'imiz bor. Xo'sh, qolib ketgan mabodo yana aytilmagan narsalar bo'lsa, kommentariyaga bemalol yozib qoldiraverasizlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, aloqaga chiqaverasizlar.